assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar opa singil oka ukalar hozirgi videolavhamizdan tayyorlashdan maqsad jurnalist bobomurod abdullaning youtube kanaliga joylashtirish ya'ni ularga yetkazish buni bizda bir mavzu bor mavzu deganda ham muammo xullas biz bobomurod abdullaga yetkazamiz ular chiqaradilar chiqarmaydilar ular ularga havola bo'ladi bu ish ozincha o'zimni tanishtirib o'taman ismim jasur familiyam abdurahmonov oilaviyman e, ko'p farzandni otasi bitta nevarani dadasi toshkent shahrida tug'ilganman toshkent shahrida o'sganman asosiy ish faoliyatim tadbirkorlik esimni taniganimdan beri tadbirkorman xullas qisqacha gapirganda siyosiy faoliyatim ham bo'lgan ikking ikki ming besh ikki ming yetti orasida oliy majlis sobiq oliy majlis sobiq millat vakiliman yani ikki yillik faoliyat bo'lgan hozirgi mavzuimiz yana tijoratimizga ya'ni bizning investitsiya qilgan bir yerimizga taalluqli bir mavzu e, toshkent shahri shayxontohur tumani bir yuz uchinchi uyda 20 yildan beri bizga tegishli tajriba texnika korxonasi mas'uliyati cheklangan jamiyat bor bir necha yil davomida besh yuzga yaqin insonlar ishlagan bu joyda taqdir taqozosi bilan hozir ya'ni ikki ming o'n sakkizinchi yil hokimni qaroridan hokimni qarori bilan biz u joyni ya'ni tekstil yo'nalishida жилой комплексga ya'ni turar joy ismini bilan gulobod ko'ngil uylari chunki mahallamizni oti gulobod mana shu gulobod mahallasida tug'ilib o'sganman uzoq yillar davomimizda ayrim bir sabablarga ko'ra karimov davrida o'n uch yilga yaqin muhojiratda yashadik siyosat o'zgargandan keyin ikki ming o'n to'qqizinchi yili o'zbekistonga yani. ki, ya, kirdik yaxshi niyatlar bilan yangi o'zbekistonga nimadirlar o'zgardi endi borib ona yurtimizga qaytib gapirayotgan gaplarimni muhojiratda bo'lgan ko'p insonlar tushunadi hammaga ham yetib borish qiyin bo'ladi bu chunki ona yurtdan uzoqda yashash qanaqa qanaqa shartlarda yashashingizdan qat'iy nazar bu boshqa bir narsa bu boshqa bir hissiyot shunga ikki ming o'n to'qqizinchi yili keldik hokimni qarori bilan u joyimiz buzilib o'rniga turargoh qurilishi kerak ikki e, ming o'n to'qqizinchi yilda o'zimizni sarmoyamiz ya'ni moddiy holatimizni qaraganda kuchimiz yetmaganligini inobatga olib moddiy tarafdan biz e, hamkor qidirdik hamkor topildi hamkor o'zbekistonda e, mashhur deymiz ya'ni qurilish shirkatlaridan bittasi drim haus korxonasi <laughs> hamkorimizda hamkorimiz bilan shunaqa kelishuv bo'ldiki hamkorimiz bilan shunaqa kelishuv bo'ldiki bizdan yer sizdan qurilish qisqa olib gapirganda bizdan yer sizdan qurilish ma'lum bir vaqtgacha ishlarimiz yaxshi ketdi lekin e, kelishuv vaqtida kelishilgan vaqtida bir, biz yerga bir raqam belgiladik 2020 ming yigirmanchi yillarda bo'lyapti bu boshlaridi shu zamonni vaqtlarida shu zomonni raqamlari bo'yicha 4 million dollar ya'ni shunaqa majburiyat oldiki hamkorimiz hamkorimiz fayziqulov orziqul oradan qancha bir 2020, 2021, 2022, ikki yil уikki ming yigirma yilga kirganimizda 2023 ming yilga kirganimizda shartlarimiz bo'yicha kelishilgan shartlar bo'yicha haqimizni so'rashga tushdik haqimizni ya'ni bizga taalluqli bo'lgan shu to'rt million dollarga baholangan yerimizni haqini so'raganimizda qiziq voqea bo'ldi biz u pulni ya'ni yerga tegishli bizani korxonamizga bizani korxonamiz deganda tajriba texnika korxonasining учредителi um, ya'ni ta'sischisi eko impeks korxonasini ulushi u u buyuk britaniyada qayd etilgan bizning oilaviy shirkatimiz ma'lum bir familiyalarni aytib shu insonlarga sizlarni pulinglarni berib yubordik deb oson qutulib qo'ymoqchi bo'ldilarmi bilmadim bir yengil yo'l qidirishmoqchi bo'ldimi bu deydi e, bizani sherigimiz ularni akalari bor ekanmi bilmadim akalarga chiqamiz akalarga aytamiz hal qilamiz aka bezovta bo'lmang boshqa narsa qilmang yani degan bir suri bir to'plam bir yozishmamiz bor stenogrammamiz bor ya'ni bu hal qilamiz aka qanaqadir akmal akalarni ismi o'tyapti u yerda bizni tanimaydigan yana kimdirlarni ismi o'tyapti man biladigan sherigim qog'ozdagi bitta fayziqulov orziqul bir kun aka bo'ldi hal qilamiz buni har bitta gapimni isboti bor ikki uch kundan keyin kimdir bilan gaplashganlar nimadir qilganlar ya'ni bizani korxonamizda uchinchi odam yo'q yuzda elliksi ularniki yuzda elliksi bizaniki ikki uch kundan keyin aka siz o'zi s kelishilgan narsalarni buzayotgan ekansiz unaqa ekanmi qanaqadir e, o'rinsiz ayblovlar ketdi to'xtang dedim qayerda kim bilan qanaqa kelishuvni buzibman man sizni bilaman siz mani bilasiz sizni ishingizga aralashmadim nimaga bizani faoliyatimiz ishlab chiqaruvchi qurganmiz faqat жилoy kompleks emas biza zavodlar qurganmiz fabrikalar qurganmiz shu sohada bizani mutaxassisligimiz o'sha mahallada tug'ilib o'sganimiz uchun shu ishni haligi chumchu so'ysa ham qasob so'ysin deydiyu bizadan ustaroq insonlar qursin shuni ellik foizini beralikki shu yerdai insonlar e, otasiga rahmat degan gap chunki mahallamizda mahallamiz shu katta bo'lganmiz ya'ni bir umr yo yaxshi ishimizni yaxshi qilsak birun bir yaxshi gap eshitamiz ishimizni yomon qilsak birun bir yomon gap eshitib keladigan joy hech bir joyga qochib qutuladigan joy yo'q o'zi unaqa fitrat yo'q lekin bularda boshqachami deymanda yondashish bizani sheriklarda hamkorlarda necha marta chaqirdim qanaqa mahkama xohlayapsizlar kelinglar mana man borman vaqtini aytinglar ramazonda kelamiz deyishdi ramazondan keyin kelamiz deyishdi oxiri nima bo'ldi Qo'lingizdan kelganini ki qiling sudda ko'rishamiz siz unaqa ekansiz buni siz unaqa ekansiz deildi. mana shu vaqtgacha endi hurmatini qilib keldim. lekin bu orziqul mahkamada ko'rishamiz dedi qo'limizda qoladigan qiladigan boshqa ish narsamiz yo'q uni akalari bor ekan qanaqadir ishongan kimlardir bor ekan bir paytlarchi şey, bir paytda nima desam ekan bir paytlar biz ham shu narsalarni ichida bo'lganmizu lekin nafratlanganmiz bunaqa redersva deydi buni qisqacha olib gapirganda orziqul yana o'ziga ism qo'yib olibdi muhammad sodiq degan hech ham umrimda sani muhammad sodiq deb san mani eshitasan işte albatta eshitasan işte eshit yaxshilab 14 may 2024 yili e, ichki ishlar vazirligiga e, ushbu jinoyat bo'yicha advokatimizdan xat kiritildi ichki ishlar vazirligi bu xatni ya'ni ariza xati ariza xati deganda nima desam e, ekan shikoyat arizasi to'g'rog'i shahar gувд ga jo'natdi ya'ni jasur yakubovichmi yakubovmi degan bir oper odam olib uni sakkiz kunda bir obrabotka qildilar keyin uni yigirma kunga cho'zdirdilar oxiri xullas jinoyat yuzda yuz fosh bo'l fosh bo'lib bo'lganda u yerdahec tergovchilarni ishini ham qilib bo'lganmiz nima bo'ldi jinoiy ish qo'zg'atilmadi biza gapirgan gapimizni fakt bo'yicha gaplashamiz agar bular shu bilan qutulib ketdik deb o'ylaydigan bo'lsa orziqul adashyapsan ukam okay. ko'chaga endi chiqdingmi deyman bilmadim qara adashtirib ketishmasin birovlarga ko'p quloq solib qo'yar o'zingni haq huquqingni bilsang yolg'on guvohlik bermagin haq bor botil bor <laughs> keyin sandan iltimosim insonlar o'sha mahallada katta bo'lganimiz uchun kichkina singlimga qolgandi uyerda bir kvartiramiz bor <laughs> ota onamizdan qolgan jiyanlarim katta bo'lishadi ora sira gaplashib turganimizda mahallada ko'pchilik u joyda mahallani insonlari sotib olgan ud kvartiralarni jiyanlarim so'rasa jasur tog'a kadastri qachon chiqar kan uni qani anaqa ekan boshqa narsa ekan yigirma ikkinchi yilni oxiriga anaqa qilishgan ekan yigirma uchinchi siz bilan odamlar gaplashmoqchi yigirma uchinchi yilni boshiga anaqa qilingan ekan hozir yigirma to'rt yozi o'rtasi o'tyapti bo'ldi qiynamang endi odamlarni u yashab kelayotgan odamlar bor bir narsani gapirdingmi qil ustidan chiq bu gaplarni bizni biz tarafdan ya'ni yuzda ellik ulushi bor eko imper <laughs> kompaniyasini hattoki bitta qorovuli <laughs> ham yo'q nima bilan mani o'ynatmoqchisan hozir mana shu yerga qara rad xati jinoiy ish qo'zg'atilmas hozir <laughs> o'qib beraman man buni kimni qo'l kim qo'l qo'ygan toshkent shahar i i JQB oho nabuncha ko'p ekan bular kv a i j j q boshlig'i podpolkovnik a fozilov ekan AA a, a fozilov qo'llari ham bir chiroyli ekan siz o'rta fozilov yo men sizga bu yerdan bir yaxshi ochki jo'natay chunki rezultat na на лицо uyerda ochmasdan ilojiz yo'q edi jinoiy ish ijrochisi j m ya'ni oper tezkor xodim qachon bo'lyapti ikki ming yigirma to'rtinchi yil yettinchi iyunda oliman u javob xatini ho'p xabarnoma ushbu xabarnoma orqali sizga shuni ma'lum qilamizki toshkent shahar xodimlar juda uzun ekan kechirasizlar xodimlari tomonidan ko'rib chiqilgan chayxontour tumani ii o, -o fm b shakl 2 jurnalda sakson sakkiz o'ttiz to'qqiz drob to'rt o'n besh yigirma sakkiz raqami ekoimek xorijiy kompaniyasi ishonchli vakili fuqarosi A jo'rayevning arizasi ya'ni bu mani o'g'lim a jo'rayev ikkinchi o'g'lim arizasi yuzasidan to'plangan hujjatlar bo'yicha fayziqulov orziqul xolmirzayevichning harakatida jinoyat alomatlari mavjud bo'lmaganligi sababli o'zbekiston respublikasi jpk ning 83 moddasi 2 qismiga asosan jinoyat ishini qo'zg'atish rad etilganini ma'lum qilamiz siz mazkur murojaat yuzasidan qabul qilingan qarordan norozi bo'lgan taqdiringizda yuqori turuvchi idoralarga shikoyat qilish huquqiga ega ekanligingizni ma'lum qilamiz baraka toping fozilov aytib qo'yganingiz uchun rahmat albatta shikoyat qilamiz yuqorisidanham yuqorisiga shikoyat qilamiz endi qarang hop qatni nomer yigirma yetti дробь uch o'n besh yigirma sakkiz biz ular bilan sherik bo'lsak uchinchi odamga ya'ni u bizani tanishimiz bo'ladimi qarindoshimiz bo'ladimi u ekm hech qanaqai aloqasi bo'lmagan odam biza sizga vakolat bermaganmiz teskarisi senogrammada yozilganki bizadan tashqari bizni bizani oilamizdan boshqa hech kim bilan moddiy aloqa qilolmaysiz deb xabarnoma ham berilgan shularni ko'rdingiz lekin jinoiy ish ochmadingiz sababi endi yani so'roq bo'lib qolaveradiyu javobi aniq to'rt million dollar aqsh pulini berib yubordik biz yer pulini deyapti to'rt million aqsh dollarini san qayerdan olib beriyubording fayziqulov kvartiralar so'mga sotilsa uni abnaличка qildingmi bizani hech qanaqa xabarligimiz yo'q ikkinchisidan eng kattasi to'rt million dollar olosa bilmadim sen uni kanakıp çıkarken sen, yani kanun buzmazsan çıkmazsan ilacısı yok. Fazilif ki tek bu anakı. 4 doları bir insan gibi bir vatsan Bir pulle bir var buldum da vatsan. Ben senden pul soru atken de. Pulle bir be sultanıf versen atasının ismini bilmiyorum ben. Şu insan gibi bir vardım da bir yazı vatsan bu. ne ahmadov toshmatga bermading bizaga pul yetib kelmadi bizni dardimizni kimga aytamiz san shu yoqqa kirayotganingda bir tiyinsiz sani bir og'iz lavzingga shu korxonaga ellik foiz ulushdor qiib qo'shdik Bu korxonani ham

bizani pulimizni u pul bizaga yetib kelmadi bu yerda bir yuz oltmish akki firibgarlik ham bor ya'ni незаконный оборот валютных средств qanaqa qilib chiqarding san u pulni urda ertaga bir odam bir birodam tekshiruv organi keladigan bo'lsa chiqaradigan bo'lsa qanaqadir kamomad boshqa narsa jarima qo'yiladigan bo'lsa uning jarimani biza to'laymizmi yarim protokol degan narsalar bo'ladi sherik bo'ladi sherik bilan maslahatlashadigan ishlar bo'ladi ular nima sizlarga o'rgatilmaganmi unaqa narsalar akanglar hamma ishlarni bitirib beraveradimi o'n ikkita joyga xat yozdik agar qiziqarli bo'lsa bitta bitta aytib chiqaman eng kichkinasini ayta qoliyg mчс qan qanaqa расшифровка bo'ladi министерство резвычайситуации yozib o'tiribmiz hozir mana kechqurun любой odam o'tsa o'sha yerda bir eng kami bir o'n besh yigirma o'ttiz foiz o'n besh foiz yigirma foizd qolaylik haqiqatga yaqin bo'ladi odamlar kirib yashashyapti oxirgi bino qurilmagan kranlar ishlaydi u yerda liftlar hali komissiyadan o'tmagan ertaga liftga nimadir bo'lib turib ichida xudo ko'rsatmasi nimadir bo'ladigan bo'lsa talofat bo'lsa sani bilishmaydi u yerda mani bilishadi san to'rva xaltangni yig'ib ketaverasan krai qiqilishi mumkin bolalar o'ynayapti detskiy площадка bor odamlar <laughs> kirlarni yoyib qo'yibdi пожарный kelib qanaqadir kamomad topib ketibdi shahanto rv shahanto rovdg jinoiy ish qo'zg'atilsin deb iltimos qilib so'rasak нaлоговый jo'natyapti hop haligi ha, <laughs> <laughs> xabarnomaga qaytaylik asosiy o'zi maqsad maqsaddan chetga chiqib ketdik e, gapiradigan gap ko'p lekin qisqa bolo qolay o'rta fozilov qo'lizga shuncha dalillar berildi sinogrammalar berildi yozishuvlar berildi fayziqulov bilan bo'lgan pul besultanovga berilgan fayziqulov tomonidan lekin biziga pul yetib kelmagan besultanovga biz hech qanaqa kafolat bermaganmiz yoki yani vakillik bermaganmiz pulni olib olib keladigan yani, bizani tushunchamizda u pul qo'lda kechsa keladigan bo'lish kerak emas ya'ni siz o'rganib qolgan bo'lsangiz kerak pulni abнличка qilib tashishga o'zi shuni o'zi bitta statya fozilov siz qaqqa qaradingiz bu ikkinchisi puli yetib kelmaganligi pulni naqd pulda o'tkazganligi yana bizaga qilingan tuhmatlar якобы biz u 15 o'n beshta kvartira olgan ekanmiz qanchadir pul olgan ekanmiz e, korsat beringlar bir qo'linglarda bir hujjat bormi bizaniki hamma hamma gaplarimiz hujjat bilan tasdiqlangan hozir <laughs> bu jinoyat alomatlari mavjud bo'lmaganligi sababli deb bemalol fozilov siz yozyapsizu lekin jinoyat alomatlari keraklidan oshiqchaligini siz bilan eng kamida mahkamada gaplashamiz yokio'i tergovda gaplashamiz <laughs> siz bu uchun javob berasiz hali haligi за бездейсви degan adashmasam anaqa bor amaldiy o'zini suiiste'mol qilish bor va beparvolik bor ya'ni ishingizga beparvo bo'lishingizdan beparvo bo'lishingizni sababi shuncha shuncha tasdiq bo'lib turib endi buni qonunni oldida qatta bo'lsa ham javob berasizda xullas shunaqa orziqul nima deykan senga? Sen orzuingni quli bo'lma ollohni quli bo'lgin o'shanda hammasi to'g'ri chiqadi oxirida